Bir kuni птица fabrikada bir maqtanchoq makiyon bitta makiyonni oldiga kelib maqtanib qopti. Meni tuxumim seni tuxumingdan katta. Meni tuxumim seni tuxumingdan 5 so'm qimmat debdi. Shunda yonidagi makiyon haligi maqtanchoq makiyonga qarab, "To'g'ri, seni tuxuming meni tuxumimdan katta. Seni tuxuming meni tuxumimdan atigi 5 so'm qimmat. Lekin men o'sha 5 so'mni deb ko'tim yirtilib ketishini xohlamayman" dermish.